Assalomu alaykum. Qisqa muddatli tanaffusdan so'ng efirda hafta yangiliklari digesti va men jurnalist Muslim Mirzajonov. Martning so'nggi haftasi muhojirlar uchun muhim bo'lgan va kerak bo'lsa hayoti, faoliyatiga da ta'sir qiluvchi voqealar bilan esda qoldi. Bu nainki muhojirlar balki butun dunyo afkor ommasining e'tiboriga va muhokamalarga sabab bo'layotgan Moskvadagi Krokus City Hall majmuasida sodir bo'lgan terakt. 22 mart kuni bir guruh qurollangan shaxslar majmuaga bostirib kirib, odamlarga qarata o'q otdi. Zalga o't qo'ydi. Natijada kamida 144 kishi halok bo'ldi. Ulardan 3 nafari bolalar. 551 kishi turli darajada tan jarohatlari oldi. Portlashlar va yong'in natijasida konsert zali binosi deyarli butunlay vayron bo'ldi. Hujum zamonaviy Rossiya tarixidagi eng yirik teraktlardan biriga aylandi. Qurbonlar soni bo'yicha 2004-yildagi Beslandagi teraktdan keyin 2-chi o'rinda qayd etildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 24 martni mamlakatda milliy motam kuni deb e'lon qildi. Terakt uchun javobgarlikni Islomiy davlat xalqaro terrorchi tashkiloti, ya'ni IŞİD'nin Afganistan'daki bölümü Vilayatı Xurasan öz zimmesi kaldı. Hücumda iştirak etken terörçilerin anıq sonu resmen malumu emez ama songi malumatlarga göre 12 kişi hibisga olingan, ulardan 4 nafari gumon qilinganlar. Moskvaning basmaniy sudi 8 kişini Rossiya Jinoyat Kodeksining 205 moddasi 3 kısmı B bandi bilan odam o'limiga olib kelgan terörçilik xurujini sodir etganlikda ayblab 22 mayga kadar hibsga oldi. Ularning qariyb barchasi Tojikiston Respublikasi fuqarolaridir. Men sizlarga foydali va juda qulay AKPay ilovasini tavsiya etmoqchiman. AKPay Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda pul o'tkazmalarini amalga oshirib kelmoqda. Ekranda Zlatoya Korona, Mir Privilegiy va Sberbank kurslarini ko'rib turibsiz. Keling, endi solishtirib ko'rsak. AKPay siz uchun taqdim etayotgan kursga bir nazar soling. Yuqorida ko'rsatilgan kurslarga qaraganda ancha arzon va foizsiz. AKPay ilovasi orqali pul jo'natsangiz, O'zbekiston bo'ylab 1.5 ming bank shoxobchalaridan mablag'ingizni dollarda yoki so'mda naqd pulda yechib olasiz. Pul jo'natish jarayonida migrant promokodini kelsangiz, chegirma bilan yanada arzon kursda pul jo'natsa bo'ladi. Promokodni har pul o'tkazganingizda kiritishni unutmang. AKPay ilovasini Android telefonlari uchun Google Play marketidan yuklang. iPhone yoki kompyuterda esa akpay.ru sayti orqali hech qanday qiyinchiliklarsiz pul o'tkazishingiz mumkin. Mash'um voqea ayni paytda Rossiya hududida yashab ishlayotgan, shundoq ham yetarlicha qiyinchiliklarga uchrayotgan muhojirlar uchun ortiqcha tashvish bo'ldi. Reydlarning yanada ko'payishi, qat'iylashishi, migrantofobiya va ommaviy nafratning kuchayishiga sabab bo'lmoqda. Internetdagi muloqot guruhlarida mahalliy aholining markaziy osiyolik muhojirlarga nisbatan millatchilik va ksenofobiya ruhidagi mulohazalarga to'ldi. Ya'ni bu voqea ayrim millatchi, ayirmachi guruhlarning tegirmoniga suv quydi. Jumladan, Rossiyaning Ura patriotlar guruhining Rossiya faqat ruslar uchun shiori ostidagi harakatlarni ham aytish mumkin. Xo'sh, Rossiya oliy rahbariyati bu kabi g'oyalarga millatchilik ruhidagi harakatlarga qanday baho beradi? Vladimir Putin uchuvchi harbiylar va Rossiya qahramonlari maxsus harbiy operatsiya ishtirokchilarining bevalari bilan uchrashuv vaqtida bu mavzu haqida fikr bildirdi. Bilamizki, Ura patriotlarimizni eshitganimda bunday odamlar hamma joyda bor, istalgan jamiyatda. Shu jumladan Rossiya faqat ruslar uchun deyishganida xavotir his qilaman. Nega? Chunki hududimizda 190 millat yashashini va ba'zi millatlar millionlik xalqlardan iboratligini hisobga olsak, boshqalar bu yerda begona degan destruktiv fikrlarni tatbiq etishni boshlab, mamlakatni yakson qilib yuboramiz. Bundan eng avvalo rus xalqi azoblanadi. Shuning uchun bunga katta odamlardek jiddiy munosabatda bo'lishimiz kerak. Qo'l siltab, og'izga kelganini gapirmay, har bir so'z, har bir iborani o'ylab gapirish kerak. Katta va umumiy vatanimiz borlik haqida o'ylash kerak, dedi Vladimir Putin. Albatta, hozirda Rossiyada ijtimoiy va siyosiy vaziyat tarang. Terror mavzusidagi har qanday gap, izoh yoki munosabat
kuch ishlatar tizimlar radariga tushib qolishi mumkin. Masalan, Tojikiston fuqarosi ijtimoiy tarmoqlarda noma'lum akkauntdan teraktni yoqlab izohlar qoldirgani uchun hibsga olingan. RIA Novosti xabariga ko'ra, anonim akkauntdan yozganiga qaramay, politsiya muhojir shaxsini aniqlab, yashash joyida qo'lga olgan. Shundan so'ng Tojikistonlikning uzr so'ragan videosi ommaga taqdim etildi. E'tiborli tarafi shundaki, Tojikistonlik teraktni yoqlab izoh qoldirgan yagona shaxs emas. U bilan birga uzr so'ragan boshqa rossiyaliklarning ham videosi ommaga ko'rsatilgan. Tojikistonlik muhojirga internet tarmog'idan foydalanib, terroristik xatti-harakatlarni amalga oshirishga ommaviy chaqiruv bilan shug'ullanganlik moddasi bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Hurmatli kuzatuvchilar, muhojir do'stlar, ijtimoiy tarmoqlarda fikr bildirish, ayniqsa birovlarni haqoratlash, so'kish, terrorni oqlab izohlar yozish uchun javobgarlik bor ekanini unutmang. Rossiyada Markaziy Osiyo davlatlari bilan vizasiz rejimni bekor qilish taklif qilindi. Krokus terakti migrantlar uchun og'ir kelgani, talab va tartiblar qat'iylashib borayotgani rost gap. Ayrim rus deputatlari bu borada yangi takliflarni bera boshladi. Jumladan, Rossiya Davlat Dumasidagi partiya fraksiyasi rahbari Sergey Mironov Markaziy Osiyo davlatlari bilan vizasiz rejimni bekor qilishni taklif qildi. Uning fikricha, Markaziy Osiyo davlatlari bilan viza rejimining joriy etilishi nafaqat milliy xavfsizlikni mustahkamlash, balki Rossiya Federatsiyasi va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi haqiqiy o'zaro manfaatli hamkorlikka ham xizmat qiladi. Mironovning so'zlariga ko'ra, uning fraksiyasi migratsiya jarayonlari ustidan nazoratni kuchaytirish bo'yicha butun chora-tadbirlar kompleksini taklif qilmoqda. Biroq buni Markaziy Osiyo davlatlari bilan viza rejimini joriy etishdan boshlash kerak. Busiz chegarada tartib bo'lmaydi. Bu endi migratsiyani tartibga solish va terrorchilik hujumlariga qarshi turish uchun juda muhim deya ta'kidladi parlament a'zosi. Mironovning fikricha, viza rejimining bekor qilinishiga qo'shnilarga nisbatan nodo'stona ishora sifatida qaramaslik kerak. Hamma Rossiyani keskin harbiy qarama-qarshilikka tortayotganini ko'rib turibdi. Dushmanlarimiz chegaralarning ochiqligidan foydalanib, qo'shni davlatlardan mamlakatimizga qarshi qo'paruvchilik harakatlarini tayyorlash uchun tramplin sifatida foydalanmoqda. Albatta, bu hududda terroristlar va terrorchilar mavjud bo'lgan qo'shnilarimizga ham tahdid soladi. Turli ekstremistik unsurlar to'planib bormoqda. Shu bois, vizasiz rejimning bekor qilinishi butun Yevrosiyo makonida xavfsizlik va hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan qadamdir, deydi Mironov. Migrantlardan voz kechish imkonsiz. 22 mart kungi fojiadan keyin Rossiyada migrantlarga qarshi tekshiruvlar boshlandi. Ayni vaqtda reydlar Moskvaning uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida ishlovchi migrantlarga ham yetib keldi, deb xabar bermoqda Kommersant. Bundan kelib chiqib, bir qator uy-joy kommunal xo'jaligi boshqaruvchilari mahalliy aholini ishga olishga harakat qilmoqda, deydi Tulskaya tumani bo'yicha uy-joy kommunal xo'jaligi qo'mitasi raisi Sergey Kostyuchenko. Ekspertlarning so'zlariga ko'ra, hozirda migrantlarning xizmatidan voz kechish imkonsiz, sababi migrantlarning xizmatisiz uy-joy kommunal xo'jaligi, qishloq xo'jaligi, transport va boshqa sohalar to'xtab qoladi. Dunyo aholisi soni qisqarishi fonida migratsiya oqimisiz rivojlangan birorta davlat yo'q, deb qo'shimcha qilgan mutaxassis. Novgorodda migrantlar uchun ayrim kasblar taqiqlandi. Novgorod gubernatori Andrey Nikitin imzolagan qarorga ko'ra, 2024-yilning 1-aprelidan Novgorod viloyatida xorij fuqarolariga taksi, jamoat transporti haydovchilari alkogol va tamaki mahsulotlari sotuvchisi bo'lib ishlash mumkin emas. Ish beruvchilar shu sohalarda ishlayotgan xorijlik fuqarolarni 2024-yilning 26-iyunidan kechiktirmay bo'shatishlari shart. Mazkur taqiq vidnashitelstva RVP'si bor bo'lgan xorijliklarga yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiruvchi davlatlar fuqarolariga tegishli emas. Bu degani, mazkur cheklov Novgorodda patent bilan ishlayotgan migrantlarga tegishli xolos. Patent bilan esa Rossiyadagi Tojikiston, O'zbekiston, Moldova va Ozarbayjon fuqarolari ishlashadi. Novgorod hukumati mazkur qarorni Rossiya Ichki ishlar vazirligining tavsiyasiga ko'ra hududdagi migratsiya holatini barqarorlashtirish va mehnat bozorini nazorat qilish maqsadida qabul qilganini ma'lum qildi.
Novgorod migrantlar ishlashi mumkin bo'lgan sohalar sonini cheklagan Rossiyaning 10-chi subyekti bo'ldi. Avvalroq Rossiyaning Chelyabinsk, Magadan, Kaliningrad, Tula, Novosibirsk, Tyumen va Kaluga viloyatlari, Xantimantisk avtonom okrugi va Yakutiya ham shunga o'xshash qaror qabul qilgan edi. 2024-yil 1-aprelidan Rossiyada yo'l harakati xavfsizligi qonuniga kiritilgan o'zgarishlar kuchga kiradi. O'zgarishlarga ko'ra, Rossiyada vitna jetelstvo olganlar yoki Rossiya fuqaroligini olganlar 1 yil ichida xorijda olingan haydovchilik guvohnomasini alishtirishlari kerak. 2024-yilning 1-aprelgacha olingan xorij haydovchilik guvohnomalari 1 yil davomida hech qanday imtihonsiz Rossiya pravosiga almashtirib beriladi. Rossiyadan Kanadaga o'tamiz. Kanada o'zbekistonliklar uchun 5000 bo'sh ish o'rni taklif etmoqda. O'zbekiston migratsiya agentligi xabariga ko'ra, Kanada ish beruvchilari bilan erishilgan kelishuvga muvofiq qurilish, xizmat ko'rsatish va texnik sohalarga fuqarolar ishga taklif etilmoqda. 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan ingliz, fransuz yoki ispan tillaridan birini bilgan fuqarolar duradgor, payvandchi, elektrik, santexnik, betonchi, oynachi, tom yopuvchi, pol qoplamalarini yotqizish bo'yicha yordamchi, o'rmon xo'jaligi va boshqa mutaxassislarni qabul qiladi. Qurilish kasb ta'limi mutaxassisligi bo'yicha guvohnoma, sertifikat, diplom, xorijga chiqish pasporti talab etiladi. Ish haqqi soatiga 12,5 dollardan 30 dollargacha. Bu boradagi batafsil ma'lumotlarni Migratsiya agentligining Telegram kanali orqali olishingiz mumkin. Germaniya ishlaydigan talabalar uchun viza qoidalarini osonlashtirmoqda. Talaba vizasi egalari endi akademik kurslar boshlanishidan 9 oy oldin to'liq bo'lmagan ish kunida ishlashlari mumkin. Bu qoida stajirovkaga kelayotgan nomzodlarga ham tegishli. Bundan tashqari, Germaniya universitetlari bitiruvchilari 2 yillik ish tajribasidan so'ng o'z ish sohasini o'zgartirishi va doimiy yashash joyiga ega bo'lishlari osonroq bo'ladi. Mart oyida kuchga kirgan yangi malakali ishchilar to'g'risidagi qonun xorijiy talabalarga o'qish vaqtida ishlash imkonini beradi. Bu Germaniyaga malakali mutaxassislarni jalb etishi kutilmoqda. Xalqaro talabalar endi yiliga 120-140 kungacha to'liq yoki bir kalendar yilida 280 to'liqsiz kungacha ishlashi mumkin. Bu o'zgarishlar ayniqsa kam ta'minlangan oilalardagi talabalarga foyda keltirishi mumkin. Stajirovkaga nomzodlar o'qish boshlanishidan oldin va keyin ham ishlashi mumkin. 9 oylik muddat davomida ular haftasiga 20 soat ishlashiga ruxsat berilgan. Germaniya oliy o'quv yurtlari bitiruvchilari uchun kasbini o'zgartirish va doimiy yashash uchun ariza topshirish osonlashadi. Ular o'qishni tugatgandan so'ng ish topish uchun 18 oygacha mamlakatda qolishi va 2 yillik ish tajribasidan so'ng doimiy yashash uchun ariza berish mumkin. Germaniyada 770 mingdan ortiq bo'sh ish o'rinlari mavjud. Germaniyadagi eng yuqori maosh oladigan kasblar qatoriga tibbiyot muassasalari, uchuvchilar, savdo menejerlari va huquqshunoslar kiradi. Hurmatli vatandoshlar, siz uchun bu haftada to'plaganlarim, aytmoqchi bo'lganlarim hozircha shular. Nasib qilsa, keyingi haftada yana gaplashamiz. Fikr va mulohazalaringizni albatta izohlarda qoldirishni unutmang. Ko'rishguncha.